78 500 dollarga 108 sotik, to'rtta xona, oshxona, podval, yevro remont qilingan uyimizni sotuvda. Manzilimiz Sergeli, Xonobod, katta ko'chaga atigi 20-30 metr chiqadi. Ko'rib chiqamiz ham, aka. Mana qarang, darvoza xonasi, bemalol bitta ikkita moshina chiqadi. Зеленый zona, podvali leksan qilib qo'yilgan, ko'rasizlarmi? Ichlarni ko'ramizmi? Kirishimiz bilan uzun yo'lak, ko'rasizlar. Mana mehmon xonasini qarang, kattaligini. Uyimizga теплый pol va yorqin обой lar ishlatilgan. Yotoqxonasi, ikkinchi bolalar yotoqxonasi, oshxona va orqa hovli joylashgan, umumiy санузел va oxirgi xonamiz yotoqxona o'zini санузел i bilan. Shu videomizni kichkina kompaktli uy qidirayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar, hammamiz uchun manfaatli bo'ladi. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Rahmat.